İkinci mavzuda liksimizin davamı. Bugünkü islağa 2021 yıl 4. ayının 23. günü hürmetlik vatandaş. Endiki mavzumunda erek yoktur. Kişilik hukuku xilaflık kılışta en katlık ayıpligende kandak belgilişi gerek. Mavzuluk makale 4. ayının 20. günü Amerika Vazdan Xitay Tili programı ilan kılındı. Haber. Bundak başladı. Washington, Amerika Qo'shma Shtatlarının sabiq davlat shtakati Mike Pompeo. Bu yıl 1. ayda vazifasidan ayrilish arifasida Jungo Uyg'uristonda Uyg'ur ve başka milletlerga erek yo'qotish siyosati qo'llandi deb e'lon qildi. Amerika Qo'shma Shtatlarining navbatdagi davlat shtakati va Antony Blinken bundaq belgilashni ve bundaq e'lon qilishni e'tirof qildi. Devlet ştakatı ve Antony Blinken rehberligideki Amerika Qo'shma Shtatlari Devlet Mahkemesi 3. ayının ahırida e'lon qilgan har qaysi ellerning kishilik huquq to'g'risidagi dokladida bundaq ko'rsatdi. Uyg'uristonda irq yo'qotish yuz berdi. Tekrarlayman vatandaş. Amerika Qo'shma Shtatlarining Davlat Mahkemesi 3. ayının ahırida e'lon qilgan yillik dokladida Uyg'uristonda irq yo'qotish yuz berdi deb e'lon qildi. Beijing taraf bo'lsa aloqador ayblashlar asriy yolg'onchilik dedi. Undaq irq yo'qotish jinoyatni qandoq belgilash kerak? Hukm qilishdan o'lchami nima? Irq yo'qotish deb belgilangandan keyin qandoq natija beradi? Irq yo'qotish eng dastlabda Natsistlarning Yahudi, Jewish millatini qirg'in qilishini tasvirlab aytilgani so'zi edi. 1948-yili Birlashgan Davlatlar Tashkiloti irq yo'qotishni cheklash va irq yo'qotish jinoyatini jazolash ahdnomasini ma'qullab, irq yo'qotishni xalqaro qonunlar asosida turibmi jinoyat sodir qilish deb bekitgan edi. Bugün irq yo'qotish deb xalqaro jamiyat e'tirof qilgan eng og'ir jinoyat bo'lib hisoblanadi. Irq yo'qotish bugün irq yo'qotish deb xalqaro jamiyat e'tirof qilgan eng og'ir jinoyat bo'lib hisoblanadi. Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati Jungo Uyg'uristonda, Xinjiangda irq yo'qotish jinoyati sodir qildi deb e'lon qilganligi Jungo hukumatini kishilik huquqqa tajovuz qildi deb eng og'ir ayblaganligi bo'lib hisoblanadi. Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati irq yo'qotish jinoyatini qandoq belgiladi? Soğuk münasebetler uruşı ahırlaşkandan beri Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati az bo'lganda 6 qatam irq yo'qotish degan bu so'z iborini rasmiy ishlatdi. Bu qatam Jungo hukumatining Uyg'urlarning kishilik huquqiga tajovuz qilganligini irq yo'qotish deb belgilagandan boshqa qatamlari tuvandagilarni o'z ichiga oldi. 1993-yili Bosniyada Serbiyaliklar Bosniya musulmonlariga irq yo'qotish siyosati qo'llandi deb aybladi. 1994-yili Ugandada Hutu millatining Toshi millatini qirg'in qilganligini irq yo'qotish jinoyat shakllantirdi deb aybladi. 1995-yili Iroq hukumati shu davlatga kurdlarni irq yo'qotish bilan yo'qotmoqchi bo'ldi deb aybladi. Amerika Qo'shma Shtatlari 2004-yili Sudan hukumatining Darfurda arab millatiga ziyonkashlik qilishini irq yo'qotish jinoyati shakllantirdi deb aybladi. Hem de 2016-yili ve 2017-yilda İslam Devleti Yazdi milletiga, Hristiyan muridlariga ve Şia musulmonlarga irq yo'qotish harakati qo'llandi deb aybladi.
Bu bir başlanış davamını başta aytkandak ahvalga qarab davamlaştıraman hürmetlik vatandaşlar. Bugünkü leksiyalarımız ahırlaştı. Hoş vaqt bolanglar vatandaşlarım.